Zabur 44-munajjat. Ey Xudo, qadimki zamonda ajdodlarimizning orasida sen ko'rsatgan mo'jizelik ishlaringni anglagan edik. Biz o'z quliqimizda ota-bobolarimiz aytib bergan edi buni. O'z qo'ling bilan zeminidan qo'g'lib etib, yot xalqlarni ularning yurtiga o'rinlashtirgan eding ota-bobolarimizni. Qattiq azoblab, yot xalqlarni ro'noq topqizding ajdodlarimizni. Algan emas ular zeminini şemşiri bilen, g'alabaga erishgani yo'q o'z biliki bilan. Belki ularning g'olib kelishi sen Xudodan, o'ng qo'ling, qudrating, chehringning nuridan, chunki söyündün sen ulardan. Ey Xudo, mening podshohimsan, Yaqub nesliga g'alaba ato qilg'uchsan. Yordamingda qo'g'lib etimiz dushmanlarimizni, qudrating bilan kaylib etimiz bizga qarshilarni. İşençim yoktur öz okyayımga, şemşirim eriştirelmez meni utuqqa. G'alaba qilg'uzding, raqiblarimiz üstüdün bizni, şermendi qilding bizdan nefretlengenlarni. Her doim faxrlanib, tariflaymiz seni, ey Xudo, ebedi metiylaymiz nomingni. Biroq sen hozir bizni terk etib, qoldırdın ahonetga, chiqmaysan hatta qo'shinlarimiz bilan birga jangga. Mag'lub qilding bizni raqiblarimiz oldida, bizdan nafratlanganlar buldi bizni shu holda. Bizni qo'y kabi tutib bading bo'g'izlashqa ularga, chechivatding bizni ham yot xalqlar orasiga. Arzon sotding qul qilib o'z xalqingni, qadr qiymatimiz payxon bo'ldi setib bizni. Qoldirding bizni yot ellarning haqoratiga, atrofimizdagilarning nafrati va masxirasiga. Yot ellar orasida mazoqqa qoldirding bizni, masxira qildi ular chayqishib boshlarini. Nomusqa qolganliqim turar ko'z oldimda, sharmandichilik bordur mening bo'ynimda. Chunki raqiblar va qarshi turg'uchilarning til ahonatlari doim yetar quliqimga. Beshimizga tushdi bularning hammasi. Unutmagan bo'lsaqmi garchi seni, yoki buzmagan bo'lsaqmi ahdangni. Sen nusrat ato qilmay azding bizni. Xarobida yordamchisiz qoldirding xalqingni. Gerçi qaytmagan bo'lsa-mu sendin ko'nglimiz, ketmagan bo'lsa-mu yo'lingdan qadamlarimiz. Agar biz igimizning nomini unutgan bo'lsak, qo'l ko'tarib yot ilohga duo qilgan bo'lsak, igimiz Parvardigor bayqimay qolarmidi? U bilar inson qalbidagi barliq sirlarni. Sana bo'lgan sadoqatimizdan kun bo'yi qirilmoqdimiz. So'yladigan qo'ylarning qatorida bo'lmoqdimiz. O'yg'ong'in, ey Parvardigor, uxlab yotsan nemishqa? Tashlab etmagin bizni manguga kelgin yinimizga. Nemishqa? Yoshirsan o'zingni, nemishqa? Ko'maysan ezilish kulpatlarimizni. Payxon bo'ldi ar nomusimiz, milendi çang tuproqqa tenimiz. Kelgin Xudo, bergin bizga yordamingni, mangulik muhabbatingda azod qilgin bizni.